Bugun futbol match bo'ladi. Sariqlar birinchi, qizillar. Kim birinchi yutadi, bilmaymiz. Kim birinchi yutsa, buni shunam zo'r goldni oladi. Ko'ramiz kim yutadi. Bir, Sudya aytyapti-da, 1 2 3 dan boshlanyapti. O tepopti. Qattiq tepdi. Kallani urga kerak. Hamma kalla ur deyapti. Kalla urdi. Kallasini uribdi. Keyinda Nizomiddin Ushladi. Lekin yomon urdi. Shu uchun biza doktor narsacha bilamiz. Ukol. Mana. Buni beramiz. Bor. 1 0 0. Hali 0-0. Hozir boshlanadi. 1 2 3 ketdi. Boshlandi. Ur. Hozir do'ppani uribdi. Qo'liga tegishi sal qoldi. Ruka, stop. Stop, ruka. Penalti, penalti. Kimga penalti? Unga penalti. Menga? Ha, senga. Qizilliya penalti. A, kechirasizlar. Bilmay qolaman. Qizilga. Kuldilik odam qiladi. Ibi, bunisiga qilga kerak. Qochinglar o'sha yoqqa. Ko'ramiz. Kim oladi? Hozir ushlagani yaxshi. Ko'p odamlar baqiryapti. Endi o'ynaymiz. Gol! Yo'q. Gol. Gol! Gol ko'rmaykan gol. Kulgili odam urdi. 1-0 yutibdilar. Qizil. Comeback bo'lishi mumkin. Ko'ramiz. Ko'r! Yo'q! Gol! Ko'rmaykan gol Kivi urdi. Hozirda 1-1 shot bo'libdi. Yes. Qanday, ha? Nima bo'lyapti? San bilan. Hozir boshlaymiz. Mana. Bor, ol, tupoy. San ololmading. Comeback bo'lishi mumkin, lekin beru-ber. Shu uchun bilmaymiz kim yutadi. Hali hozir uribdi, urolmadi. Kalla berga kelibdi. To'xtatdi to'pni. Ana. Yaxshi. Yo'q. Ushladi. Yo'q, yo'q. Gol! Gol! Yomon bolam baqirma. Man uraman. Kalla bilan urdi. Baribir bo'ropda hech kim ololmayapti. Ko'raylikchi, golkiper ham olib bilmaydimi? Oldi, lekin ololmadi qaytib. Corrupted Purple gol urdi. 2-1, 2-2. Hozir 2-2. Счёт lar hali равно. Yo'q, men yiqilib tushdim. Oh, блин. Yo'q. Politsiya kerak. Yo'q, politsiya kerak emas. Ha, bo'ldi. Borib keldim doktorga. Ana. Hozir gol bo'ladi. Ana, ana. Olim, mayli, yaxshi. Yo'q. Hozirda yaxshi chibinmayapti. 4-2 yutqazibdi qizil. Yo'q, men yig'layapman. Do'ppi ur. Ah, ana. Arqa bilan urdim. Mumkinmi arqa bilan urish? Ha? Ah, Рука. Penalti. Oh. Shunam yomon sizlarni golkiperlaringiz. Jim o'tir. Yaxshi. Sen yutmaysan. Hozir ko'ramiz kuldilik odam. 1 2 3. Ana hozir. Ur ekanmi, yo'qmi? No. Gol! Yes. Hozirda ana ur ekan. Ya, o'yin to'xtadi. Dam olishga ketamiz. Yaxshi. Dam olibdi. Mana. Shunam yaxshi edik. Ha, biza shunam yaxshi. Ikki, 4 edimi? Ha, 2-4. Yaxshi. Qaytib o'ynayapti. O'yin boshlanibdi-da. Hozir ular joyisiga bo'lsin. Joyimizga turamiz, tezroq o'yin boshlanishini kutyaptilar. Hamma televizordan ko'ryapti. Lekin qizil bilan sariq ikkalasi eng zo'rsi. Keyin biza ko'ramiz qaysi eng qaytib zo'rsi. Comeback bo'lsa mumkin sariqqa. Lekin 4-2. Hali 4-2. Hozir ana shular gol. Hozir bitta удар bo'lsa ham gol bo'lsa, gol bo'ladi. Yo'q, qaytib keldi. Yaxshi. Oy. Kalla bilan qaytaramiz. Yo'q. Yo'q. Ushladi. Yo'q. Lekin 3-4 bo'ldi. 3-4. Yes, bomba odam gol urdi. Qanday, yaxshimi? Ko'rdingizlar? Men yaxshi dedim-ku. Ye. Hozirda Tarvuz tepopti-da, kalla bilan urdi. Arqa oyoq bilan urmadi. Shamol kelopti, qatib boribdi. Endi oyoq bilan urdi. Kelopti-da, kelopti. Gol ur, gol ur. Pish! Golkiper ham oyoq bilan urdi. Kulikon odam oyoqsi bilan uraydi-da. Urdi. Yana urdi. Yana urdi. Keyin olgi kerak. Golkiper oldi. Молодец. Endi hay hozir yana bitta gol 3 4. Hali 3-4. Qizillar yutqazibdi. Ha. Qizillar yaxshi bo'lsa ham kamgina yutqazishga qo'li nimadir qo'li kelyapti. Nima, bilmaymiz. Gol ur. Uch. Qaytib qaytyapsizlar. Garangmisizlar? Yo'q, biza garang emas biza. Tip. Tamam. Uch. Ah. Kallam bilan urdim. Hu. Olay dedim. Ibi, hay buni bo'ldi-ku. U bo'ladimi? Bo'ladi o'sha. Gol. Yo'q! Dragon Fruit gol urdi. 5-3. 4-3. 5-3. Qizillar yutibdi. 5 bu ularga. Lekin ularga baribir to'rttagina bu. Yutqazibdi. Hali Ho'p. Yaxshi. Ushlaydi hozir bomba. Odam Oy. yaxshi. Yaxshi urdi ana. Gol ur. Aka endi oh ana. Garangmisan? Qara nima qilding? Yo'q. Yo'q. Yaxshi. Tepdi. Ah. Hu. Bir tepadi hozir. Gol bo'lay dedi. Keyin hozir tepadida kallasi bilan. Uradi kallasi bilan. Pish, oldi. Ibi bo'libdi, boribdi, boribdi. Bum. Oyoqsi sindi. Doktordan qaytib keldida yaxshi bo'ldi. Oldi, otardi. Pish. Ah. Yaxshi. Рука. Рука bo'lmadi, qo'lga bo'lmadi. Ha. Gu. 3. Gol ur. Gol urar ekan hozir. Bosh ber ekan, yo oyoq, yo'q demadi. Tegdi. Lekin tarvuzga kallasini urdi. Keyin yo'q! Qizil yutdi. O'yin tugadi.